Assalomu alaykum. Bugungi suhbatdoshimiz Studiyalar oliy maktabi kafedra mudiri, yuridik fanlar doktori, professor Surayyo Rahmonova bo'ladilar. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz aynan advokatlar faoliyatiga aralashmaslik. Bosh qomusimizga advokatlar faoliyatini umuman olganda mana shu advokaturani rivojlantirish maqsadida qanday ishlar amalga oshirilmoqda va bosh qomusimizda qanday o'zgartirishlarni kutamiz? Demek, advokatura sohasida konstitutsiyaviy o'zgartirishlar mohiyati nimadan iborat? Aytish kerakki, konstitutsiyamizning 116-moddasida malakali yuridik yordam ko'rsatish huquqi ta'minlangan va aynan shu advokatura xizmati haqida so'z boradi. Aynan ana shu moddani yana qator normalar bilan to'ldirish nazarda tutilmoqda va bugun siz bilan suhbatlashayotgan mavzuyimiz aynan advokatura faoliyatini mustaqilligini yanada mustahkamlash, ya'ni advokatlarning qarorlarini, huquq va erkinliklarini himoya qilish kasbiy vazifasini amalga oshirishda ularning faoliyatiga aralashishga yo'l qo'ymaslik qoidasi. Aynan ana shu qoidani konstitutsiyaviy darajada belgilash, mustahkamlash haqida gap bormoqda. Mazkur normaning bugungi kunda qanday ahamiyati bor? Nima uchun mazkur norma konstitutsiyaviy darajada mustahkamlanish zarurati? Hozirda aytish kerakki, advokaturani tartibga soluvchi bir qator tarmoq qonunlar yoki protsessual qonunchilikda ham advokatlarni, misol uchun guvohlik immuniteti masalasi, ya'ni advokatlarni aynan o'z himoyasi ostidagi shaxs bilan suhbatlashgan masalalarida so'roq qilish mumkinmasligi masalasi nazarda tutilgan yoki advokatlarni faoliyatiga aralashmaslik va bunday faoliyatga aralashish tegishli javobgarlikka asos bo'lish haqida qoidalar belgilangan. Lekin shu bilan birgalikda aynan misol uchun jinoyat ishlari yurituvida aytadigan bo'lsak, advokatlarimiz sud tergov amaliyoti davomida o'z himoyasi ostidagi shaxslarni himoya qilayotganda tergov organlari tomonidan ularga nisbatan biron bir tazyiq yoki bir noqonuniy harakatlar yoki aralashuvlar, daxl qilish holatlari yuzaga kelish xavfi katta. Aynan shu nuqtai nazardan konstitutsiyaviy darajada advokatlarning faoliyatiga aralashishga yo'l qo'ymaslik haqiqiy belgilanmoqda. Aytingchi, hozir xalqimizda biz ko'rib turgan tomoshabinlarda bir savol bor. Demak, shu paytgacha aralashib kelingan, kimlar aralashgan? Endi umuman olganda umuman aralash mumkin emas ekan. Mana shu holat qiziqdi hozir. Demak, ularga qandaydir bosim bo'lganmi shu paytgacha degan savollar ham bo'lishi mumkin-da. To'g'ri, albatta amaliyotda turli holatlar bo'lishi mumkin. Siz aytgan vaziyatlar ham yuzaga kelgan. Misol uchun advokatlarimiz amaldagi advokatlar tomonidan shunday e'tirozlar, iddaolar ham bo'lgan albatta. Lekin shu bilan birgalikda qonunan bunday taqiq belgilanganligi aslida ana shu mansabdor shaxslarni bunday harakatlar qilmaslikdan tiyib turadi. Lekin shu bilan birgalikda nafaqat o'z qonuni o'sha vakolati doirasida, balki konstitutsiyaviy darajada buni belgilanishi nima uchun muhim? Chunki hozir nazar tutilyaptiki, konstitutsiya to'g'ridan-to'g'ri amal qilish mexanizmi, ya'ni konstitutsiyada belgilangan qoida to'g'ridan-to'g'ri amal qiladi va u bir tomondan ana shu subyektlarga, ya'ni misol uchun o'sha jinoyat ishlari yurituvida tergovchi, prokuror, sud bo'ladigan bo'lsak, bevosita jinoyat ish yurituviga mas'ul bo'lgan shaxslar. Ular tomonidan nafaqat aralashmaslik, balki advokatni faoliyatiga diqqat bilan, e'tibor bilan qarash va uni huquqlarini ta'minlashga majbur ekanligi belgilanyapti. Ikkinchi tarafdan esa bunday erkin, dadil o'zini pozitsiyasini, ya'ni daxlsiz bo'lgan advokat albatta himoyasi ostidagi shaxslarga malakali, keng tomonlama yuridik yordam ko'rsatadi. Yana bir savol, Miranda qoidasining kiritilishi, advokatlar faoliyatiga aralashmaslik, bu O'zbekistonda advokaturani rivojlanishiga omil bo'ladimi? Aytganingizdek, ana shu Miranda qoidasi, ya'ni shaxsga uni huquqlarini tushuntirilishi, advokatga bo'lgan huquqini ana shu ushlangan vaqt o'zida tushuntirilganligi yoki aybsizlik prezumpsiyasi, ya'ni shaxsga har qanday shubhalar qonundagi bo'lgan yoki ish yurituvidagi dalillar yuzasidagi har qanday shubhalar uni foydasiga hal qilinishi yoki advokatdan foydalanishda hech bir to'sqinlik bo'lmasligi huquqlari va hozir biz aytayotgan advokatni faoliyatiga daxl qilmaslik, unga to'sqinlik qilmaslik barchasi bitta umumiy mexanizmni, o'sha huquqlar kafolatlar mexanizmini tashkil qiladi. Va hozirgi kunda albatta nihoyatda muhim, chunki afsuski sud tergov amaliyotida ana shu advokatni himoya ostidagi shaxslarga
advokatni bevosita murojaat qilishi, u bilan muloqot qilishi, u bilan hol uchrashishi bo'yicha qandaydir bir to'sqinlik holatlari hali hanuz mavjud. Ana shunday holatlarga to'liq ularni bartaraf qilish uchun shunday qoida kiritilmoqda. Umuman olganda, advokatlarning ko'pligi yaxshi. Endi ko'pchilik o'ylaydi, yo'q, faqat jinoyat sodir etgan shaxsga advokat kerak deyiladi. Yo'q, aslida masalan, ko'chmas mulk bilan bog'liq muammolar yoki sinus bilan bog'liq muammolar bo'lib qolishi mumkin yoki mualliflik huquqi bilan masalan. Advokat aytganingizdek, faqat shaxs ushlanganda yoki unga jinoyat ishi qo'zg'atilgan vaqtda emas, har qanday masalada huquqiy ko'makka advokatlik demak yordamiga muhtoj bo'ladi. Va qanchalik bu borada advokatdan foydalanish imkoniyati keng bo'lsa, shunchalik insonlarimizni huquqiy madaniyati, o'zaro muloqot qilish madaniyati va umuman jamiyatdagi huquqiy ong masalasi yetarli, kerakli bo'lgan darajaga oshadi. Shu kunga qadar albatta alohida qonunlar bilan advokatlar mustaqilligi, daxlislik masalalarida ancha ishlar qilingan. Mana masalan, advokatlik litsenziyasini faqatgina sud qarori bilan bekor qilish yoki to'xtatish tartibi o'rnatilgan. Mana shu oxirgi yillarda bo'lgan o'zgartirishlardan yoki advokatni daxlsizligi nuqtai nazaridan jinoyat ishini qo'zg'atish advokatga nisbatan faqatgina viloyat darajasidagi prokuror yoki unga tenglashtirilgan prokuror tomonidangina qo'zg'atilishi mumkin degan mana shunday kiritilgan tartiblar bevosita advokatlar mustaqilligi va daxlsizligi borasidagi qadamlar hisoblanadi. Lekin aynan konstitutsiyaviy darajada belgilanishi mana shu advokatning qanday sohada ish yuritishdan qat'iy nazar o'z faoliyatini emin-erkin, dadil va mustaqil olib borish uchun asosiy zaminni yaratadi. Qimmatli ma'lumotlar uchun rahmat. Bugungi suhbatdoshimiz Sudyalar oliy maktabi kafedra mudiri, yuridik fanlar doktori, professor Surayyo Rahmonova bo'ldilar. Tashrif uchun tashakkur. Rahmat. Kelgusi dasturlarimizga qadar ko'rishguncha.